Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar, vabshe O'zbekiston aholisi va meni hozir ko'rib turgan meni yurtdoshlarim, birodarlarim. Meni hozirgi murojaatim bu menimcha xalqimiz rahbariyatiga, prezidentimizga Shavkat Miromonovich. Men bir narsani tushunmayapman oxirgi paytda. 5 kun ko'chada yurib 2 kun eshikni yopib olamiz dedi. Ko'chaga chiqish mumkin emas, taksilar yurmaydi, hech qaysi ishni qilib bo'lmaydi, shatkan dastavka, dastavka balkim bordir. В общем, uyda o'tirish kerak. Menga bir narsani tushuntirib beringlar. Qanday qilib 5 kun ko'chada virus ichida yurib, 2 kun uyda o'tirib virusdan biz ozod bo'lishimiz mumkin? Prosta elementarni tushuntirib beringlar. Men virusolog emasman, lekin qanday qilib 5 kun virusni ichida yurib, 2 kun uyda o'tirib, biz virusdan saqlanishimiz mumkin? Logika, qatta logika, logika bormi bu narsada? Men nima deydi, hukumatga qarshi emasman. Hozir kunda juda ko'p yangiliklar bor. Shavkat Miromonovichga men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Lekin bir narsani hozir tushunmayman. Mana kecha ota-onam balnisiga yotqizishdi. Bilasizlarmi, balnisada daş gradusnik yo'q. Gradusnik yo'q. Nima degan gap bu? Qaytarib uyga olib keldik. Uyda davolayapmiz. Menimcha bu umuman noto'g'ri narsalar-da. Yoki biz hozir polnostyu karantinga hammani yopishimiz kerak. Stikerni ham olib tashlang. Ko'chaga men kecha chiqdim, mashinalar yuribdi hammasi, xohlagancha. Faqat pajarnik, militsiya va skoriy pomoch yurish kerak. Mana shu 3ta. Anaqa organizatsiya. Qolganligi nima bor ko'chada? Agar samoizolyatsiya desak, agar biz davolanmoqchi bo'lsak, hamma uyda o'tirish kerak. Ko'chaga ham chiqish mumkin emas. O'shandagina birini qanaqadir rezultat bo'lishi mumkin, lekin men 5 kun ko'chada yurib, 2 kun uyda o'tirganda hech qanaqa talk yo'q. Bu shaxsan meni o'zim fikrim, balki men adashayotgandirman. Lekin iltimos, biz ham shu Yevropadagi nima deydi? Yevropadagi davlatlarga qarab yashaylik. Ularda yo'q-ku mana 5 kun ko'chada yurib, 2 kun uyda o'tirish degan narsa. Taksini yopib qo'yish degan narsalar. Nima uchun bizda bor? Har doim xalqqa yomon bo'lishini xohlaymiz. Xalqni ham bir o'ylanglar sizlar, iltimos sizlarga. Hech kimga pul bermayapsizlar. Hech kimga pul ajratilmayapti. Qacha bir xalqni o'zi bir ko'chaga chiqib, o'z harakatini qilsin, iltimos. Men hukumatga, hech kimga qarshi emasman. Shaxsan o'zimni fikrimni bildiryapman. Kerak emas bu 5 kun ko'chada yurib, 2 kun uyda o'tirib yopib qo'yish. Hech qanaqa foydasi yo'q. 100% hech qanaqa foydasi yo'q. O'shanda ham 5 kun ko'chadagi virusni uyga olib kelyapmiz 2 kunda. Iltimos. Shavkat Miromonovich. Пожалуйста, вы же очень мудрый, очень умный человек. Когда такие законы кто-то выпускает, я уверен, что это не ваша идея. Когда такие законы кто-то выпускает, можно с ними поговорить, сказать, на каком основании ты, какая гарантия, что в два дня, когда они дома будут сидеть, вируса будет меньше. Я вон сегодня видел статистику, что сегодня в Ташкенте рекорд опять по зараженным. Какой толк был от того, что два дня дома сидели? Никакого толка. И я вон вчера ходил, некоторые люди работают, и работают очень близко, без масок. О чем мы говорим? Надо, мне кажется, вообще надо убрать эту карантинную систему. У кого есть иммунитет, тот останется. У кого нет иммунитета, тот уйдет. Уже все. Хаммасы Аллахтан. Аллах оламан десе, сау адам не мог кетепті. 33 жаш не мог кетепті, 75 не ем, 85 не ем. Хаммасы Аллахтан. Аллах қанча умыр берген болса, шунчи яшаймыз. Лекен, хайатта азгина юмша дейли, адамлеге азгина нафас алышке берейли. Restoranlar ishlamasa, to'ylar bo'lmasa, boshqa tadbirlar bo'lmasa, hech qanaqa xursandchilik bo'lmasa, qanaqa hayot bu? Men yana bir bor aytayapman, hukumatga yoki boshqasiga qarshiligim yo'q, prosta men o'z shaxsiy fikrimni aytayapman. Qachongacha bunaqa hayot bilan yashash mumkin? Nimaga Rossiyada o'zi hamma joy normal, nimaga Yevropada, nimaga eng ko'p kasal bo'lgan Amerikada odamlar normal yashayapti hozir? Lekin biz hamma balo bizda. İltimos. Menga lichni menga hech narsa kerak emas davlatdan. Men Xudoga shukr o'zim harakatimni qilib, o'zim kunim ko'rib yuribman. Lekin juda ko'p qiynalgan odamlar bor, ularni o'ylash kerak. Ko'chaga chiqib, harakat qilib, nonni topadigan odamlarni o'ylash kerak.
bir gün koçede yürüp iki gün yapıp koyduğunda hiç kanaka fayda yok. 100% hiç kanaka fayda yok. Ya ki uşa bana şu virüs sağlıklarınız çıksın de anaka televizyonu. Papa oluşken razlaşit kibirsin. Kandı kılıp bana şu iki günde virüs kemeyişi mümkün. Bana başka gapım yok. İtibarlarınız için rahmet. Kim bana padişke kısa bana şu videonu prosta repost kılıyla buldu. Ben onu düşündüm işte, ben sakalım için sahneye mi çıkamayayım ben, ne dedi, icatam kılamayayım ben Uzbekistan'da. Meyle, ben bu genin bu genin, hiç kim yapıramazsa, ben yapıyorum şu yapılanı. Çünkü berbere ben hiç kanaka ruhsat yok, sahneye mi çıkış ki, televizyonu mi çıkış ki. Lekin ben halkım için, hatta ben şu nasıllarını açtım geri. Hemen gel rahmet, sağ aman buluyla, lacı barıçı, yakınlarınızda ihtiyat kılıyla, yaşıkettilerin ihtiyat kılıyla. Mana bu virüsten ihtiyat bo'lingiz. Xudo xolasi yaxshi kunlar kelib, yaxshi kunlarda sizlar bilan ko'rishaylik.